Bugun biz sizlar bilan Baliqchi shahrining markaziga yaqin joyda joylashgan mazali baliqlar bilan mashhur bo'lgan Oqshom baliqxonasini birgalikda ko'rib chiqamiz. Oqshom baliqxonasini boshqa baliqxonalardan afzallik tomonlari shundaki, bu baliqxonada o'zbek milliy taomlari ham malakali povurlar tomonidan tayyorlab beriladi va uzoqdan kelayotgan mehmonlarimiz uchun chiroyli, shinam, katta avtoturargoh joylari hamda pokiza, yorug' xonalar ham mavjud. Baliq ishni hamma biladi, tog'apocha. Baliq tutish har kimga ham emas. Men sizlarga hozir bitta master klass qilib beraman. Qani. Mana. Qani. Ana. Xullas, tutildi. Gaza bas, gaza bas, ateş yaktım, gaza bas, gaza bas, gaza bas, ben hit yaptım, gaza bas, gaza bas, gaza bas, ateş yaktım, gaza bas, gaza bas, gaza bas. Ana qanday baliq tayyorlanadi? Respekt. Xorazm viloyatidagi Nuriddin akamizdan baliq tayyorlash tartibi. Baliq tayyorlashdagi juda ko'p sir sinoatlari bor. Baliq mazali chiqish uchun, baliqning ko'rinishi chiroyli bo'lish uchun hozir biz sizlarga Nuriddin akamiz tomonidan baliq tayyorlashni sir sinoatlarini bittasini ko'ramiz. Alloh qo'llas. Ben hit yaptım, gaza bas, gaza bas, gaza bas, ateş yaktım, gaza bas, gaza bas, gaza bas, ben hit yaptım, gaza bas. Move your body to the instrument. Mana sizga baliqdan shashligu, mana sizga baliqdan professional tayyorlash uslubi. Yaltirashini qarang, oltin baliq. Endi buni esa faqatgina ishtaha bilan yeb berishga qoldi xolos. Lekin shu turishida ko'rishimizdek ishtahani ochadigan, juda ham mazali qilib marinovat qilib tayyorlangan baliq shashlik. Baliq shashlik hamma joyda ham bor emas. Baliq shashlik mutaxassis povur akalar tomonidan tayyorlanadi. Ya'ni baliqni shunday qilib kuskovoy shashlikka o'xshatib pishirib olishlik ham bir san'at. Ana endi buni mazasini ko'ramiz. Bismillah. Shu yerda bir narsaga e'tiborlaringizni qaratmoqchiman. Bu baliq shashlikda, oqshom baliq shashliklarida shashligini yesangiz, to'rg'an shashlik yeyotgandek bo'lasiz. Sababi baliqda hech qanday hidi qolmaydi. Endi navbat mukammal povur akamiz tomonidan oltin baliq shashlik, oltin baliq qilib tayyorlab bergan, ya'ni yangi toza yog'ga pishirilgan baliq. Ya'ni bu demoqchimanki, bu yerda faqat ishlatilgan yog'lar tayyorlanadi demoqchi emasman. Bu yerda Oqshom baliqxonasida yog'lari yangi holatda quyiladi va har bitta baliq uchun alohida yog' ishlatiladi. Buni ham mazasini birgalikda tatib ko'ramiz. Sababi yangi solingan yog' bilan pishgan baliq baribir mazasi o'zgacha bo'ladi. Просто vkus, shedevr. Oqshom baliqxonasini tashqarida, hovli qismida mana bunday shinamgina chiroyli tapchanlari ham bor. Qolaversa, yozning issiq kunlarida suv purkagichlar mana bunday suv purkab tursa, issiqni havo ham bilinmaydi, salqinga o'tirasiz. Ming bor eshitgandan ko'ra bir marta kelib, bu yerdagi mazali taomlarni hamda mazali baliqlarni iste'mol qilib ko'ring. Albatta, bahosini o'zingiz berasiz. Gaza bas, gaza bas,